Nima bo'ldi, o'rta, bo'lib qoldimi? Ha, bo'ldi, o'rta. O'rta, mana buni olib Yo'q, qo'yasan. yo'q, olmayman, o'rta. Ol mana buni, o'rta. To'xta, ozida chop kelaman. Man roziman, o'rtoq. Bolalaringni dars olib borasan. Bo'pti, gaplashamiz. O'rta, tinchlik, nima chaqirding? O'rtoq, kelinni shundoq onasini uyiga tashlab qo'y. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p, boshqa xizmat yo'qmi menga? Nima orqani ko'rsating, oynani yopib qo'yasan? Endi sani ayoling menga nomahram, nomahram ko'zim tushmasin deyapman. Hamma narsani oldingmi? Iya, Shokir, hovliqqa O'rtoq, ketursan. keyin gaplashamiz. Onam mazalari yo'q edi. Tak to'xtatib kelmasin, bo'lmaydi hozir. Qo'y, menga qara, to'xta. Men mashinamda o'tirib, tush mashinadan. Bor, mana O'rtoq. mashinamda olib borib kelasan. Buloqqa tez tez. Qara onangga. Ha, tinchlikmi, nega kirmading? O'rtoq, so'ragan ham yo'q. Mashinam oxirgi oy edi. Olib qo'yaman deyapti. Arendam berib 200 berib turgin, iltimos. Xo'p, o'rtoq, mana. Rahmat, o'rtoq, tezda qaytaraman. Xo'p, gaplashamiz. Tinchlikmi? Nima qovog'ingdan qor yog'yapti? O'sha kuni mashinangizni berib yuboruvdingiz. Bugun pul berib yubordingiz. Uyimizni ham berib yuboring. Bor budimizni berib yuboring, nima qilasiz? Do'stingizni kafilligini olganmisiz? Menga qara, xotin, o'lganda to'rtimni san ko'tarasanmi? Hattoki sen menga nomahram bo'lib qolasan. U mani qiyomatli do'stim, to'rtimni ko'taradi. O'rtog'im bilan mani o'rtamga suvchilik tushirmagan. Tur o'rningdan, bor ishingni qil. Menga qaranglar, o'rtoqlar, mana shunaqa qiyomatli do'stlarimiz bor, ana o'shalarga tarqatib qo'yamiz videoni. Rahmat. Qayda bo'lsam hamki bo'lgin sog'u omon.